Elektroinstrument do'konidan usta aka ukalarimiz uchun bir yaxshi narsani qisqacha обзор ni qilib beraman. Akalar, ko'rishinglar mumkin, Zeramax brendidan 9 litrli kompressori, motorda quvvat 980 vatt, kompressorimiz chiqarishi minutiga 60 litr chiqaradi. Kompressorimiz ikki silindrli. Eng maza qilib ishlatadigan joyi, toklargacha ko'rsatib turadi. Necha volt tok kelishini ham. Kompressorimiz hozir mana nolda. Sizlar bilan bir yig'ishini ko'ramiz, akalar. Ishlashlari judayam tez. Bunaqa kompressorlarimiz 9 litrdan boshlab 500 litrgacha bor. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilishinglar mumkin. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Manzilimiz Qo'yliq bozorida, yo'lni bo'yida.